Nima gap sizlar bilan? Massa agar o'tgan videomni ko'rgan bo'lsangiz, studiyamni ko'rsatib chiqdim. Bu tarafta men takoy polkacha qilib qo'yganman. Buni muomala klipida ishlatganman. Birinchi klipim. Oxirida sizlardan so'rudim. Yana nimani ko'rgilik kelyapti meni YouTube kanalimda? Ko'p komment qoldirib sizlar o'qib chiqdim. Shular orasida ko'pchilik so'rayapti. Mashinangiz obzorini qiling. To'g'risini aytsam, tushdikgach klipini agar ko'rgan bo'lsangiz, o'sha yerda obzori bor. Ashulada so'zlarda ham polni yetib chiqqanman, lekin biz sizlar uchun hozir yana bitta ukamni har doimdek chaqirdim. Bitta oza obzorini qo'yaramiz. Faqat oldin borib bitta mashinani tez yuvib yuboringlar hamda moylni alishtirib tayyor bo'lamiz. Ketdik. Liquid Moly'dan DX1 moyimizga oil additivi qo'shib yubordik. Endi mashinamiz qitchu sirpani. Qo'sh mashinamizni yuvib oldik, top-toza qilib, moylarni ham alishtirib, hammasini cho'tki qilib qo'ydik. Endi qo'sh usti ko'rinishidan boshlaymiz sizlarga tez obzorimizdan. Ko'rgan bo'lsangiz, 18 ga kiygizib yuborganmiz. Shu menga Vossen dizayni yoqqan. Menimcha Lamborghini dizayn deyshadi. O'zini rangi bunaqa bo'lmagan, qora ser aralashgan edi. Men oltin xolaganim uchun ustini sefforganmiz. 18 tiqiz juda muammo bo'lgan, o'shaning uchun ichlarini kesib, mashinani ko'targanmiz. Mashina o'zi baland, sizlarga sezilmayapti, chunki yubkalari deb. Yana bilasizmi nima qilganmiz? Ichlarini keskanimiz uchun bemalol 3 ta odam o'tqizsam ham, rulni oxirgacha bursam ham tegmaydi, juda qulay. Oldiga o'tadigan bo'lsak, oldida mana Xankar jamoasi menga shoxli qo'yib bergan. Abrisovkamiz qaraylik, Malibu 2 dizayni o'zi xrom edi, qoraga bo'yib tashladim. Ko'p narsa, hamma yog'ini o'zi qoraga bo'yudim. Sal tonirovka qilingan, bir 30% farali, faralarimiz BMW dizayn, tumankali. Orqa tarafiga o'tadigan bo'lsa, orqasida Mercedes dizayn esimda yo'q, AMG midi? Shuni dizayn yoqqan uchun shuni qo'yib yubordim, qoraga bo'yib. Zo'r turdi. Xo'sh, ichiga o'tadigan bo'lsa, aytgancha, mashina, shu mashina shu studiya magazinga mos qilib qilingan, qora oltin, faqat logotip vaqt bo'lmayapti, borib logotipini qildirib olishim kerak. Ichiga keladigan bo'lsa, mashinamizdan yoqamiz, hozir ko'rsataman hammasini. Detallik qilib, xo'sh, mashinada qaraylar. Materiali esimda yo'q, по-моему, avtomaterial. Branding qilib berishgan bo'ldi. Avtotuning jamoasi. Massa. Ichkarida aqua print polni qora rangda qilganman, chunki o'sha qora meni yosh ko'rgan ranglarimdan bittasi. Kolonkalarimiz Strof komponentning qo'yilgan. Tepa, srednyi hamda bas bufer orqada. Ichkariga o'tiradigan bo'lsa, rul, rul Porsche dizayni, shunisi menga juda yoqdi. Betdem rulda ham branding qilib berishgan. Ichida podsvetkasi oranjiy, endi oltinga harakat qilingandek maksimalni olib kelingan, no sal baribir oranjiy bo'lgani uchun mana pastlarda hammasida bitta rang qo'yilgan, tepalarda. Mirz deflektorli juda chiroyli shu mashinaga tushgan. Aqua print bilan juda mos. Betga monitor qo'yilgan, navigatsiya juda qulay, qatidir yetib olaman desam ko'rsatib turadi. Xrom detallari, o'zi buni ham bir voqeasi bor. Aytgancha mashinani qanaqa qilinganligi shu kunlarda уже avtotuningi yangi qismida chiqadi. YouTube hamda kanalda bo'ladi. Betda Mers bar, Mers kistormidi, juda qulay menga. To'g'risini aytsam, men o'yladimki, rulda qo'ysam hamma narsani rulda boshqaraman deb o'ylasam, lekin yo'q. Mamette barda joystick turgan ekan, juda qulay. Polni mana shu yerdan kontrol. Hamma narsani qilsa bo'ladi. O'shaning uchun уже rul bilan uncha foydalanmayman. Lipistoklarga har doimda bittasiga danli, bittasiga signal qilingan. Tablolarimizda ham branding qilib berishgan, tablolarimizga Massa, All or Nothing Records qilingan. Shu logotip ham orqada All or Nothing Records bo'lishi kerak edi. Chixol taqib berishdi bo'ldi. Dizayni menga yoqdi, kashtasi ham taqo qulay bo'lgan. Evacor kovriklari juda zo'r, hammaga tavsiya qilaman. Aytgancha tepada zvezdnoye nebo bor. Yulduzlarning tagida yuramiz. Hozir ulanishini ko'rsataman. Uni birinchi navbatda bularga ulanish uchun internet beriladi. Telefonim bor, mana ikkinchi telefonim. Ikkinchi telefondan internet beraman hamda hozir ulanaman. Mana telefondan yoqib yubordik, juda qulay. Betdan hamma rangini alishtirsangiz bo'ladi. Mana masalan, hozir ko'k rangga qo'yaman. Xolasiz, mana qizil qo'yaman.
saru, oltin rangda qilsa bo'ladi. Hammasi bitta bir-biriga mos tushishi uchun. Lekin ko'pincha oq turadi. Kechqurun yurganda juda komfort, to'g'risini aytaman. Sizlarga agar ilojisi bo'lsa qo'yish kerak. Bekorga unaqa Rolls-Royce'da qo'yishmasak ham, chunki kechqurun yurganda tepadan takoy priyatni hamma yorib turadi. Hamda buni ham har xil rejimlari bor. Telefonda funksiyalari ko'p, bemalol upravlat qolaverasiz. Telefonimda mashina har doimda telefonga ulangan, kalitsiz Pandora'dan ulanadi. Poshani nima ichkarida hammasini aytgandek bo'ldim. Ketdi orqasini ham ko'rsatamiz. Orqasini ochishda ham bagajnik knopkasini yo'qotib qo'ydim, to'g'risi. O'shaning uchun bemalol telefondan ochamiz. Kamera aytgancha qo'yib berishgan. O'sha monitorga ulanadi, orqaga urgandi, juda qulay. Hammasini ko'rib tursangiz bo'ladi. Ichkarida stealth buffer qo'yib yuborishgan. Juda zo'r qilishgan, bilasizlarmi? Agar sezgan bo'lsangiz, oldin bufferlimda o'rtada turardi-yu. Hankar jamoasi chetga tiqib yuborgan. Bagajniki bo'sh, orqada usilitellar hamda zvezda neba qilingan. Juda qulay. Yana aytmoqchi bo'lgan narsam, tez ichiga podsvetka qo'yib yuborganmiz. Agar rasmga tushish kerak bo'lsa, tam kliplarda tushish kerak bo'lsa, yoqaman. 18 bo'lgani uchun hamda oltin bo'lgani uchun juda chiroyli turadi. Ichiga saruv emas, oq qo'yganman. O'shandan viduxasi ochiladi diska. Yana nima desam bo'ladi? Qalbim tonirovka bo'ldi shu mashinam. Agar to'liqroq ko'raman desanglar, shu aytganimdek tez kunda avtotuning yangi qismi chiqadi. O'sha yerda har birta detalini ko'rsanglar bo'ladi. Yo, agar keyingi video nima haqida bo'lishini xohlasanglar, hozir o'zida komment qoldiringlar, o'qib harakat qilaman keyingisini ham. Zo'r qilib chiqarishga. Bo'lmasa men ketdim sirpangani.